Barcha-barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Max Jon bo'ladi. Bugungi videomizda biz 7 kun shu orolchada tirik qolishga harakat qilamiz. Bizni samolyotimiz quladi va biz shu yerda qolib ketdik. To'g'rimi aka? Shunday. Biz Turkiyaga uchib ketmoqchi edik. Ahmoq. Salom bering aka. Hammaga salom, men Oliver Ayku. Aykuni prokachat qilgan, keyin kachat qilgan. Xullas, daraxt ham yo'q bu yerda. Bu yerni biz chuqur kovlashga harakat qilamiz. To'g'ri, to'g'ri. Aka, daraxt topib kelaman ana joyda. Siz shu yerda o'tirib turing, maylimi? Hayır. Bo'pti. Aka, menga bitta qarang-da. Tushib baqib qarang-da. Bor. Короче, obunachilar bir stak qilamiz-da. Akam ana qilyapti. U yerda ham daraxt yo'qmi? Ketib qolmay yana chiqar yo'lni bilmay. Ha, xavotir olmang. Men yo'lni eslab qoldim. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. 99% odam bu videoni ko'radi, lekin like bosmaydi, obuna bosmaydi. Sizlar bittadan obunalaring bizga katta narsa olib chiqishi mumkin. Qanchalik ko'p obuna yig'sak, video ko'p chiqaveradi. Shuning uchun obuna bo'lishni unutmang. Agar biz yana obunachilarimiz ko'payib borsa, masalan, shu videodan keyin 50 ta obunachi kelsa, biz bu videoni ikkinchi qismini chiqarishga va'da beramiz. Men qayerligini bilasanmi shu? Ha, yerda, ana yerda daraxtchalar bor ekan, ko'ptalab olib olaman. Yo'qolib, bunaqa yurmayman. Aka, men yo'lni eslab qo'yganman, xavotir olmang. Men press bir nima. Trans. Yo'q. Qo'lim achib ketdi. Qizdiradigan ekanda. Spirt qo'shilganmi deyman, og'zim guvillab ketdi. Bir narsa aytsam xafa bo'lmaysizmi? Nima xafa bo'lsamchi? Короче, men yo'lni yo'qotdim. Hazil, mana bu yerda, ha yerda. Mana bu yerda ana. Obunachilar like bosib obuna, like bosib qo'yinglar. Kuzatuvchilar. O'zi men hozirda obunachimiz 18 ta, lekin agar sizlar obuna bo'lsanglar, bundan ham yuqori darajaga chiqishingiz mumkin. Akamni to'g'ri aytayapti, akam to'g'ri aytyapti. Iltimos sizlardan like bosib obuna qo'ysanglar. Hech nima ketmaydi sizlardan. 2 minut vaqt ketadi. 2 minut emas, 2 sekund vaqt ketadi. Shuni pastga tushadi, obuna bo'lasan, tamom. To'ppa-to'g'ri. Hurmatli kuzatuvchilar, obuna bo'l. Hacker aytadi-ku, plus tugmani bosib qo'yiladi. Amal hacker akani ustidan kulmaymiz. 6 ta daraxt bo'ldi. Shunday anaqa qilib yuborsammikan? Xullas bizlar do'stlar bunday qildik. Agar like bosib obuna bo'lsanglar, bizlar video chiqaraveramiz. Masalan, kecha chiqarmadik, kecha chiqardik, ikkinchi. Yo'q, kecha chiqarmadik, kechadan oldin kuni. Xullas, chiqarmadik-da. Keyin bitta obunachim nima chiqarmayapsiz? 2 dona anoyiz bor dedi. Keyin mayli deb akamni aytdim. Yo'q, akam boshida ko'nmagandi, obunachilaring ko'paymaydi, yo'q, qo'y. Unday demaganman. Shunday dedingiz. Ko'paymaydi degan bo'lsa mumkin, lekin qo'y demaganman. Ha, bo'ldi. Doim Minecraft o'ynashga tayyor bo'lganman. Doim. Doim. Aha. Xullas, ko'chatlarni ham olib kelish kerak. Aka, ko'chatlarni ham olib kelaveryapman. Ko'chatlar chiqami o'zi? What the fuck? Ye! Ye! Bitta dona chiqdi. Yaxshi. Prosta yaxshi-da, obunachilar. Ko'chat chiqaversa, Sen yo'qsan, a? Xavotir olmang aka, men shu prosta yuribman, aynali pintak. Tiktak yo'q. 2 dona tushdi. 3 dona tushdi deyapti. Men bu yerda bazani zo'rg'a saqlab qo'ydim. Kelsang o'zi ko'rasan. Ha, bo'ldi, tamom, tamom. Birinchi bu verstakka, verstak yasash kerak. Verstak. Oh, ye mana shu so'kapli. Hoppa, bitta kirga, bitta daraxt. Yotoq yasab bo'lmaydi. Xullas men kuchayib oldim. Akamga ham 3-4 ta daraxt olib kelyapman. Yasasa yasasin. Xullas do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizni tfu. Men sizni ilizga boryapman, Tuxum bratan. topib oldim. Tuxumchami? Kelasan. Kelyapman. Oldingdan chiqaveraymi? Ma deb. Aka qo'ying, chiqmang. Bazani anavi qilib yuboring. Qo'rqib ketasan, keyin o'lib qolasan. O'lmaymanmi yo? Astag'firulloh deng. Ya o'lsam, obunachilarim ana nima video chiqarmayapti deb yig'lamasin. Necha minutlik bo'ldi? Biz 12 minutlik video chiqaramiz. Ibi o'chib qoldi. Nimagadir o'chib qoldi. Qaytadan olamiz, chiqdi. Birlashtiramiz aka, xavotir olmang. Bos, bos. Kechirasizlar. Ibi o'lyapman, yordam beringlar ey. Chiq, chiq, tezroq chiq. Ye. Tepani bos. O'ldim men, o'ldim. O'lasan-da. Alexandr. Ibi yo'ling, yo'ling adashding, ey. Ibi. Hala. Men sizni ko'ryapman. O'ldi. Ha? O'lmaydi, o'lish kerak edi. Bitta zonaga chiqdi. Mana. Ha, shu yermi? Ha, ha, shu, shu, qara, sakrayapman. Ha, bo'ldi, mana, mana, Shu, shu, to'g'ri. shu, bo'ldi, bo'ldi. O'lib ketadi. Aka, xavotir olmang, men yo'lni eslab qo'yganman. Topingchi nima olib keldim? Daraxt olib keldim, ko'chat olib keldim, bir tup. O, bila. Yana nima olib keldim? Sizga zo'r yo'qotgan narsa olib keldim. Ko'chat olib keling, daraxt olib keling, temir olib keling, tosh olib keling. Yo'q. Daraxt olib kelgansan, lekin men ko'pincha daraxt yoqadi. Eng zo'r narsani olib kelganman, dunyodagi eng qizlarga yoqadigan narsa. Men qiz bolamanmi? Ha? So'kinman ya, ye. Men qiz bolamanmi hay? Ya yo'q, qizlarga ham yoqadi, o'g'il bolalarga ham yoqadi-da, shuni tarafi. Ha, aferin. Mana aka, baqing. O'zingki bu yoqqa, baza quryapman, bu yerda kuyib pishib baqing. Mana aka. Nima biz bu yerni buzding, ey? Ey. Qoch, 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 qoch. Men sizni urganim yo'q. Qoch, qoch, qoch. Qanaqa bazamiz? Nima bu? Ot. Ot nimasi? Aka, men narigi anolarga ham boraman xullas. To'xta, to'xta, menga narsani tashlab ket. Hammasini tashla, hammasini. Sandiq tashladi, sandiq, sandiq. Blokni ko'paytiraylik, brat. Davay, sandiq tashla. Verstakka kirib, yakta sandiq, yana ozgina qilib. Biz sizlarga texnika o'rgatamiz. Bu texnika orqali sizlar prosta ko'paytira olishlaringiz mumkin narsalarni. Короче, birinchi masalan mana ko'paytira olaylik. Aha, bo'ldi. Aslida bitta bitta ko'paytirib, bitta bitta bosasizlar, shunda bu narsalar ko'payadi. Aslida hatto bir stak buni cheksiz qilsanglar, ko'p balik qilsanglar, bundan ham ko'p qilishlaring mumkin. Endi tek to'xtatmasdan qilsanglar. Ha. Bitta obunachim aytayapti, dosh akam, akangizni doshi chiqmayapti uncha deb yaqinlashtirib yubordikda. To'g'rimi aka? Birinchi marta hayron qoluvdik-a. Men hayron qolmagandim lekin. Menda 54 ta. O, yaxshi, prosta yaxshi. Sizda nechta aka? 54. Bo'ldi, ayta, 4 ta. Tosh bormi? Tosh, tosh. Kirga tasha. Bo'ldi, bo'ldi, nima qilay? May. O'zim poqlataman, o'xtiribdi. Men ketdim nariga, anolarga ham boraman. Yo'qotib yana o'zingni. Yo, tushuysiz aka. Tushimda tushunmadim. Bo'pti aka. Xayr, tog'a. Temir topki, bor tog'a degancha. Bilasizmi, nima qildim men hozir? Uy deb suvgacha tushib ketdim. Kirib ketdim. Men qayerdaman? Men xullas ketishyapti. Zombilar nimagadir chiqmayapti. Ko'cha tekmabman-ku. Voy. Ikkita girga bo'lib qolibdim aka. O'zi taniydi, ikkita girga edi. Xullas akam bilan tosh, akam menga toshga olib degandek bo'ldimi, tushunmadim gapiga. Xullas bo'ldi, ketdik. Men gapirganman, qana gapmi shuni? Shuni bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi. Siz gapirmang. Realni gap, lekin gapirma, ishonmanglar, obunachilar, kuzatuvchilar. Bu yerda agar tosh chiqmasa, agar chiqsa obuna bo'lasizlar. Ana bo'ldi, chiqdi. Endi obuna bo'lasizlar. Men bilmayman. Agar siz obuna bo'lsanglar, biz yanada ko'proq challengelarni qilamiz. 11 minutlik bo'ldi. Do'stlar, buni ikkinchi qismi ana bo'lsa, agar obuna bo'lsanglar, ikkinchi qismini chiqaramiz. Xayr, aka, xayrlashib qo'ying. Obuna bo'lishni unutmanglar. Biz sizlardan to'xtab turinglar. Oxirigacha. Mayli, obuna bo'linglar.